Kızma söz hatarlı. Aytışadı ki, her bir adam balasının kalbi Allah'ın iki de barmağını arası da. Hohlagan tarafga buradır deb tarjima qilishimiz. Bu noto'g'ri, bu mutashabbih hadis. Ba'zida aytishim mumkin, bu hadis makzub, yolg'on, bu hadis mavdu deb aytishim mumkin. Nimaga? Nimaga? Shu Allohu azza va jallaga nisbatan iymoni kuchli bo'lganda. 3-chi sinf bu musulmonlar. Ularga bu hadis yetib borganda, bu hadisni so'zma-so'z tushunishadi. Sözme söz kabul kıladı. Allah'a azze ve celle'ge ular maklaşadı. Azanı nisbet bir adı da riddege düşüp birden çıkıp biter. Çünkü şeytan ularga bana şu manalı çırayla kursatı koyar. Ular haligi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayetli hadisli işine geldi. Amalda, itikatta, imanda, akidede de muhkem hadislerge, muhkem ayetlerge kayıt ilerlerge hadisli işitmegende, işken narsansız irgeç bitmişti. Allah'a nisbeten nalaya narsansız nisbet begerdi. Hadisli işitten, hadisli amal kılıçtan aldır, ular Müslüman doktorge, söz ve söz düşünüp, söz ve söz itikatta gelmediği için imandan bir başlattı. Nimaga? Shayton odamlarning yuragini nima qilyapti shu? Vasvas. Qarshi bo'lmasalaring shu azgina bir dindan gaplashsa. Oshni yedik, ajoyib bo'pti. Endi vaqtni boy bermaylikdan dindan gaplashaylik, keyin inshaalloh duo qilib uyga qaytamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin tohal amin. Boyagi mavzuni davomi. Yangi mavzu, bu haqda oldin ham qisqa-qisqa bir gapirib turgandik. Dalil, Qur'oni Karimda muhkamat, mutashabihat degan oyatlar bor. Qur'onda bo'lgandan keyin payg'ambarimizni hadislarida ham, sallallohu alayhi vasallam hadislarida ham bor. Oli Imron surasi 3-chi sura, mana 7-chi oyat. Huvallazi anzala alaykal kitaba منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب Ali İmran surası, 3. sura, bu 7. ayet. Bana şu ayette indi manasına birinci tanışamızda ki bizge şu mesele aydınlaşıp oladı uzun. Allah'u Azze ve Celle senge nazil kılgen Kur'an'da ayetler var. Lekin o ayetlerde türü kanaka. Muhkemet. Muhkemet. Manası açık ayetler. Muhkemet. Manası açık ayetler. Oyati davomida aytilyapti, hunna ummul kitob. Aynan mana shu ma'nosi ochiq oyatlar, muhkamat oyatlar Qur'onning asosi hisoblanadi. Asos. Demak biz oyatlar ishlashni o'rganishimiz kerak. Bizda oldimizda ko'chma ma'noli oyat, ko'chma ma'noli hadis kelib qolsa, mutashabih oyat, mutashabih hadis kelib qolsa biz nimaga qaytishimiz kerak? Muhkamat oyatlarga. Çünkü Kur'an'da aytilgan hunna ummul kitab, muhkamat oyatlar, ma'nosi ochiq oyatlar Kur'an'da asosi. Va ukharu mutashabihat, hamda Kur'an'da boshqa oyatlar var, ular mutashabihat, ko'chma ma'noli oyatlar. Ma'nosi tafsirga muhtoj bo'lgan oyatlar. So'zma-so'z odam bu oyatga bir amal qilib yugurib dalil sifatida qabul qilib bo'lmaydigan, balki tafsir kırış kirey bugün ayetler var. Ayetler var. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ بِتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَبِتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ Yüreğde yine az yine muamması var insanlar. Şu akidesine aynen koçma manali ayetlerge bunyat kıladı. Koçma manali ayetlerge irgeşip kıladı degen ayet. Oysha onamizdan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz mana shu oyatni o'qidilar-da undan keyin aytdilarki fa iza ra'aytumul ladina yattabi'una ma tashabaha minhu ulaika sammahumullohu fahzaruhum. Ey Oysha,
ey sahabalar, agar sizlar ummatimni orasida deydi. Mana shu ummatimni orasida mutashabih oyatlarga, ko'chma ma'noli oyatlarga ergashib aqidasini bunyod qilgan odamlarni ko'rsalaring, bilinglarki, ular haqida Qur'onda aytilgan fahzaruhum. Ana unaqa insonlarda ehtiyot bo'linglar. Unaqa insonlarni yo'lini tutmanglar dedi. Bu hadis Buxoriy bilan Muslimda kelgan. Demak, Rasululloh bizni nima qildi? Ogohlantirdi. Ogohlantirishda sababi biz muhkamat oyatlarga qaytishimiz kerak. Anas ibn Malik'ten kelgan hadisda payg'ambarimiz nima dedi? Nazalal Qur'on ala xamsati awjuhin. Qur'onda asosan 5ta mavzu haqida gap boradi. Halal va harom va muhkam va mutashabih va amsal. Qur'onda halol haqida boradi. Gap harom haqida boradi. Muhkamat oyatlar bor, mutashabih oyatlar bor hamda misollar. Demak, payg'ambar bizga birinchi ma'lumotni berdi. Qur'ondagi oyatlarning mavzusi asosan 5ta ekan. Undan keyin bizga o'rgatdi. Endi oyatlar bilan qanday ishlaymiz dedi. Fa ahillul halal dedi. Qur'on nimani halol dedi? Sizlar uni halol deb qabul qilinglar. Va harrimul haroma. Qur'on nimani tiydi? Nimadan tiydi? Nimani harom dedi? Uni harom deb bilinglar. Va aminu bi mutashabihihi. Mutashabih oyat ham Qur'ondan deb iymon keltiringlar, qabul qilinglar, lekin amalda dedi. Va amalu bi muhkamihi. Lekin amalda dedi, amalda. Amalda, e'tiqodda, iymonda, aqidada nimaga tayaninglar dedi? Muhkamat oyatlar. Va'tabiru bil amsal, Qur'ondagi misollardan o'zlaringa ibrat olinglar. Bu hadisni Imom al-Bag'oviy Masabihus Sunna kitobida keltirgan, Imom al-Bayhaqiy ham o'zini al-Jami'u li shu'abil iymon dedi. Endi bizga mana masala oydinlashyapti-da. Oldimizda endi ikki xil ma'noli oyatlar uchrab qolishi mumkin. İmam As-Suyuti o'zini al-itqon fi ulumil Qur'on kitobida aytadi, oyatlar dedi kamida 14 xil bo'ladi dedi. Oyatdan bilish kerak bu. Qaysi oyat qayerda nima sababdan nozil bo'lgan turlarini ham bilish kerak. Demak, Qur'on oyati kamida necha xil turga bo'linar ekan? 14 xil. Lekin eng ko'zga ko'ringani 2 xil. Ma'nosi ochiq, ma'nosi yashirin. Ma'nosi ochiq oyatlar bor. Tafsirga muhtoj oyatlar. Ma'nosi ochiq oyatlar, masalan, Ash-Shura surasi 42-chi sura 11-chi oyat. Laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Alloh azza va jalla hech kim va hech narsaga o'xshamaydi. U barcha narsani eshituvchi, barcha narsani ko'ruvchi. Qur'ondagi eng ochiq oyat. Inson bir boshqa ko'chma ma'noli oyatni eshitdi, ko'chma ma'noli hadisni eshitdimi, darro mana shu oyatga qaytish kerak. To'xtab tur. Qur'onda aytilgan-ku. Shura surasida aytilgan-ku, 42-chi sura 11-chi oyatda aytilgan-ku, laysa kamislihi shay'un va huwa as-sami'ul basir. Alloh hech kim hech narsaga o'xshamaydi. Allohning misli yo'q, monandi yo'q-ku. Oyatni mana aytib turibdi-ku. Bu hadis, bu oyat tafsiri bo'lish kerak deb odam ergashib ketmaydi. Bizda o'zbek bolajon xalq qishloqda nima deydi? Hokus tug'sa hokus tug'di deb aytsa ishonmaydi. Shunga shunday gap bo'lyapti-da. Oldimizda shunaqa bir mutashabih oyat keldimi, darro aytamiz, buni tafsirini bilish kerak deymiz. Chunki buni ko'chma ma'nosi Allohga nisbatan noloyiq deymiz. Ko'chma ma'noli hadis keldimi, darro yo buni sharhiga qarash kerak. Buni so'zma-so'z tarjima qilib bo'lmaydi. So'zma-so'z bunga ishonib bo'lmaydi. Buni sharhi bo'lish kerak deymiz. Darro ikkinchi ochiq ma'noli oyat An-Nahl surasida keladi. Walillahil masalul a'la. Alloh azza va jallaning zoti ism sifati barcha aybi nuqsondan pok. Walillahil masalul a'la. Allohning zoti ism va sifatlari barcha aybi nuqsondan pok. Hamda mana shu An-Nahl surasida mana 74-chi oyatda aytilgan. Fala tadribu lillahil amsal. Ey insonlar, siz Allohni bandalar bilan solishtirmanglar, bandalar bilan qiyoslamanglar, taqqoslamanglar, misol keltirmanglar. Qur'on tiydi. Qur'on tiyapti. Demak, insonda haqqi yo'q ekan o'zini Robbisini bandalarga o'xshatishlikka, tashbih qilishlikka inson haqqi yo'q ekan. Undan keyin siz bilan biz bilgan oyat Ikhlos surasi. Allohus samad. Alloh behojat. Hech kim hech narsaga muhtoj emas. Shunaqa ko'p oyatlar bor, muhkamat oyatlar bor.
فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا dedi. Bakara suresinde ki yani. Ey insanlar, siz Allah'u Azze ve Celle'ye nispeten şirik nispet vermeyler dedi ayetler. Kup, muhkemet ayetler kup. Şu muhkemet ayetlerine biz kayıtışımız kire. Çünkü Kur'an ayetlerdi. Hunne ummul kitab. Muhkemet ayetler Kur'an'da asası, dindi, nigizi, paydivarı. Peygamberimiz hem ayetlerdi. وَعْمَلُوا بِمُحْكَمِهِ Akidede, imanda, itikatta muhkemet ayetlerine tayanlar. Agar Rasulullah o'rgatmaganda, uni ummati parokanda bo'lib ketadi. Ko'ryapsizlarmi? Demak, oyatlar bilan ishlashni bilish kerak. Hadislar bilan ishlashni bilish kerak. Undan keyin yana bir qiziq hadis, uni ko'p. Endi ming afsuslar bo'lsin, ko'p insonlar deb aytamiz. Ustozlar, hazratlar, shayxlar, muftiylar desa, ularda shaxsiyatiga tegish bo'lardi, ularda nafsoniyatiga tegish bo'lardi, ularda nafschalari og'ir botib qoladi. Ba'zi shaxslar, ba'zi insonlar deymiz. Payg'ambarimiz hadisi bor. Matn: "Ma min qalbin min qulubi bani adam illa bayna usbu'ayn min asabi'ir rahmah." Mana shuni so'zma-so'z tarjima qilish. So'zma-so'z xatarli. Aytishadiki, har bir odam bolasini qalbi Allohning ikkita barmog'ini orasida xohlagan tarafga buradi deb tarjima qilishadi. Bu noto'g'ri, bu mutashabih hadis, ko'chma ma'noli hadis. Bu hadisni oldida odamlar kamida 4 ta sinfga bo'linadi. Birinchidan, bu yerda hadisni sharhi bilan tanishish kerak. Mana shunaqa bo'lar ekanda endi. Bu turar ekanda. Birincisi, as-sinful evvelu humul munazzihunel musbitune lil hadith ve hum ya'lamuna ennel haditha varidun ve la yunkirunahu innama yakuluna enne lehu te'wilen yaliku bi celalillahi ve ma'nahu enne allaha musaytulun alel kulubi yukallibuha kayfe yaşar. Birinci sınıf bu Müslüman adamlar, tavhiddeki adamlar, munazzih adamlar. Ular aytishadi, ha hadis varid bo'lgan. Bu hadis aytilgan, sahih hadis. Buni inkor qilishmaydi, aytishadi. Lekin dedi, bu hadisning sharhi bor dedi. Allohu azza va jallani zotiga, ism sifatiga loyiq bo'lgan sharhi bor deyshadi. Ma'nosi bor deyshadi. Ma'nosi annalloha musaytirun alal qulub. Barcha odamlarni qalbi Allohni mulki ostida, hukmi ostida, qudrati ostida. Xohlagan insonni yuragini xohlagan tarafga buradi deb tafsir qilishadi. Lekin Allohga nisbatan barmoq sifatini ular berishmaydi, tashbih qilishmaydi. Tushuntira oldimmi? Endi as-sinful thani humul munazzihun allazina lam yablughhum hadha al-hadith. Ikkinchi toifa insonlar, ular ham musulmon, lekin ularga bu hadis borib yetmagan, ular bu hadisni eshitishmagan. Faqat yunkirunahu, ba'zida bu hadisni inkor qilishadi. Aytishadiki, yo'q, bo'lishi mumkin emas, Allohga nisbatan azoni nisbat berib bo'lmaydi-ku, deb aytishadi. Li'annahum sabituna ala tanzih. Nimaga unday deb aytishadi? Chunki ular Allohu azza va jallaga nisbatan noloyiq narsalarda chetda bo'lganligi uchun, uzoqda bo'lganligi uchun, bu hadis yetib bormaganligi uchun aytishi mumkin. Allohga nisbatan bunaqa azoni nisbat berib bo'lmaydi deb hadisni inkor qilishi mumkin. Wa la rubbama yaqulun hasha lillahi an yakuna lahu asabi'. Hadha hadis mawdu'un makzub. Ba'zida aytishi mumkin, bu hadis makzub. Yolg'on, bu hadis mavdu deb aytishi mumkin. Nimaga? Nimaga? Shu Allohu azza va jallaga nisbatan iymoni kuchli bo'lganligi. Allohu azza va jallaning zotiga nisbatan bandadagi narsani nisbat berishdan uzoqda bo'lganligi uchun ham bu hadis yetib bormaganligi sabab inkor qilishadi. As-sinfu thalithu humul muslimun allazina sayaqa'una fir riddati لأن الشيطان سيموه عليهم فيعتقدون المحظور في حق الله تعالى ويصبحون مشبهين يشبهون الله بالخلق. Üçüncü sınıf bu Müslümanlar. Ularga bu hadis yetib borganda bu hadisni sözma-söz tushunishadi, sözma-söz qabul qiladi. Allohu azza va jallaga ular nima qilishadi? Azoni nisbat beradida riddaga tushib dindan chiqib ketadi. Chunki shayton ularga mana shu ma'noni chiroyli qilib ko'rsatib qo'yadi. Mana shu hadisni chiroyli qilib ko'rsatib qo'yadi.
Ular haligi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan hadisni eshitmaganda amalda, e'tiqodda, iymonda, aqidada da muhkam hadislarga, muhkam oyatlarga qaytinglar degan hadisni eshitmaganda eshitgan narsasiga ergashib ketyapti. Allohga nisbatan noloyiq narsani nisbat beryapti. Hadisni eshitishdan, hadisga amal qilishdan oldin ular musulmon bo'lib turgan, so'zma-so'z tushunib, so'zma-so'z e'tiqod qilganligi uchun iymondan bebaror. Nimaga? Shayton odamlarni yuragiga nima qilyapti shu? Vasvas solyapti. İblis va'da bergan-ku axir. Men harakat qilaman odam bolalarini aksariyatini do'zaxga olib ketishlik. Illa ibadakal muxlasin deilganmi? Faqatgina muxlis, oq bilan qorani, halol bilan haromni, haqni tanigan bandalaringa men ta'sir kuchini o'tkaza olmayman dedi. O'zi iblis yana istisno bergan. Kimga meni kuchim yetmaydi dedi. La ajma'annahum ajma'in deganku mana. La ajma'annahum Nahu bo'yicha, sarf bo'yicha tavkid kuchaytirib, gapini kuchaytirib aytgan. Men aniq degan, ularni hammasini jahannamga olib ketishlikka harakat qilaman degan. Faqatgina degan, dinni to'g'ri chuqur tushunib yetgan bandalaring bundan mustasno, xolis degan. 4-sinf sinf as-sinfur rabi'u humul mushabbihun allazina sayazdaduna tashbihan fi haqqillahi wa sayakhuzuna al-haditha ala zahirihi li'annahum la yafqahuna ta'wilahu 4-sinf toifa bu mushabbih mushabbih Allohni bandalariga o'xshatgan insonga mushabbih deyiladi Allohga tashbih bergan insonni bu juda ham xatarli inson Qur'on tiygan narsalar tashqariga chiqib ketdi. Qur'on tiydi. 16-chi sura An-Nahl surasi 74-chi oyat. Fala tadribu lillahi al-amsal. Ey insonlar, sizlar Allohni bandalarga o'xshatmanglar. Ey insonlar, sizlar Allohni mahluqotlarga, insonlarga, jinlarga, farishtalarga o'xshatmanglar. Tashbih bermanglar deb Qur'on tiydi. Tiydi. Mana shu tiyiqdan chiqib ketib tashbihga tushgan. Sababi muammosi mutashabih oyat bilan mutashabih hadisda sharhdan qochgan. Tushuntira oldimi? Mana shu sharhdan qochgan. Rasululloh bo'lmasam ogohlantirdi, Buxoriy bilan Muslimda keldi-ku. Fa iza ra'aytumul lazina yattabi'una ma tashabaha minhu ulaika sammahumullohu fahzaruhum. Ey Oyisha, agar ummatim orasida dedi, mutashabih oyat bilan hadisga ergashganlarni ko'rsalaring, bilingki dedi, bilinglarki dedi, ular haqida Qur'onda aytilgan. Fahzaruhum dedi, ehtiyot bo'linglar. Ehtiyot bo'linglar, qanday tushunish mumkin? Sizlarni ham adashtirib olib ketib qolmasin degan. Biz Rasulullohga qarshi chiqmaymiz-ku, Qur'onga qarshi chiqmaymiz-ku. Qur'on aytayapti-ku, insonlar Robbilaringni, Allohni, xudoyinglaringni bandalarga o'xshatmanglar. Demak, bu hadis, bu oyat hammasi bir-birini nima qilyapti? To'ldiryapti. Demak, mutashabih oyatni biz tafsir qilishimiz kerak ekan, mutashabih hadisni biz tafsir qilishimiz kerak ekan. Bor-boricha qabul qilish, yo'q. Xatarli. Sahobalar tafsir qilgan. Sahobalar. Abu Bakr as-Siddiq aytganki, "Al-ajzu an daraki al-idraki idraku wal-bahthu an zatihi kufrun wa ishraku." Allohu azza va jallaning zotini, ism sifatini bandalardagi ism sifatga, zotga o'xshatishlik bu kufr va shirk degan. Abu Bakr as-Siddiqqa inson qarshi chiqmaydi-ku. Abu Bakr as-Siddiq aytgan, "Al-daraku الدرك عن الإدراك ودكان العجز عن درك الإدراك إدراك والبحث عن ذاته كفر وإشراك الله نزاتنا اسمنا صفاتلارنا اسم وصفاتلارنا بندلر دقى اسم صفاتلار دقى اخشت شديك تقصل شديك تجسم برشديك بكفر وشديك Çünkü biz mutashabih ayet, mutashabih hadiste aldı da biz ihtiyat bulamız. Nimaga? Bu tafsir kılınadı, bu şerh kılınadı. So'zma-so'z tushunishlik xatarli. 12 million so'zdan iborat arab tili. O'zbek tilini izohli lug'atida 2 tomli qizilda 66 ming so'z bor. Rus tilida bor yo'g'i 135 ming so'z bor. Tatar tilida mana 100 ming ortiq so'z bor. Fors tilida qancha 350 ming, qariyb 500 ming so'z bor. O qanday qilib 12 millionlik narsani 100 minglik so'z bilan tushunishlik? So'zma-so'z tarjima qilish. Xatarli, Rasululloh aytdi, fahzaruhum dedi. Ehtiyot bo'linglar dedi.
ihtiyot bo'linglar dedi. Ko'ryapsizlarmi demak, mutashabbih mana oyat hadislar oldida kamida odamlar 4 xil turga bo'linadi. Vaholanki Ibn al-Jawziy aytgan 6 xil ko'rinishda bo'ladi degan. Ibn al-Jawziy va Ibn Qayyim al-Jawziy va adashtirmanglar. Ibn al-Jawziy yaxshisi Ibn al-Qayyim Jawziyni biz kitobini o'qish tavsiya qilmaymiz, o'qimaymiz, odamlarni o'qimanglar deb bemalol aytamiz. Lekin o'qigan o'qiydi, biz aytamiz o'qimanglar. Ibn al-Jawziy Hanbali mazhabida kuchli olim. Aqidasi Ahli Sunnat va Jamoatdan bo'lgan. 770 dan ortiq kitob yozgan. Qur'ondagi ko'chma ma'noli oyatlarni yig'ib tafsir qilgan. Rasulullohning hadislaridagi ko'chma ma'noli hadislarni yig'ib tafsir qilgan. Nimaga? Chunki uni zamonasida boshlangan. Ko'chma ma'noli oyatni hadisga so'zma-so'z ergashib ketishlik o'sha vaqtda boshlangan. Tushuntirdimmi? Al-yadu so'zi arab tilida 25 xil ma'noda. Ibn Hajar al-Asqalani aytadi, Fathul Bari. Al-yadu faqat qo'l emas. O'zbek domlalarida ba'zida aytib qo'yishyapti o'zimizda. Xorijdagi, o'zimizda, vatandagi bo'lgan qo'l sifati deb noto'g'ri. Al-yadu sifati deyiladi. Al-aynu sifati deyiladi. Al-wajhu sifati deyiladi. Sifat al-wajh so'zi 25 ta ma'noga ega. Al-yadu so'zi ham 25 ta ma'noga ega. Al-aynu so'zi ham 10 dan ortiq ma'noga ega. Al-aynu so'zi inson jin hayvonlarda ko'zni anglatadi. Ko'zni anglatadi. Allohu azza va jallaning sifati bu, ma'nosi rahmati deb keladi. Rahmati. Rahmati. Al-yadu uham sifat, lekin a'zo ma'nosida emas, uni qo'l sifati deb aytib bo'lmaydi. Qo'l sifati deganda tashbih kelib chiqadi. Tajsim kelib chiqadi. Mushabbiha degan odam bor. Allohning zotini bandalarga o'xshatgan mujassim degan odam bor. Allohga azob bergan inson. Qo'rqinchli holatmi? Tushuntirdimmi? Tahorat namoz yaxshi, lekin bu narsalarda ham baribir biz eshitishimiz kerak. Bu narsalardan ham boxabar bo'lishimiz kerak. Bexabar degan so'z bor ekan, hamda boxabar degan so'z bor. Bexabar umuman eshitmagan, bilmagan. Bo xabar eshitib ogoh bo'ldi. Shunga Alloh azza va jalla saqlasin endi. Ko'chma ma'noli hadislarga ergashib ketishlikdan saqlasin. Saqlasin. Har bir inson o'rganish kerak, sharhlarni o'rganish kerak. Qur'ondagi oyatlarni tafsiri bilan o'rganish kerak. Bilish kerak-da bu nozik masalalar. Nimaga? Endi uning ma'nosini Allohga ko'proq qo'yish kerak ekanda, to'g'rimi? Tashbihsiz. Tashbihsiz. Ko'rsatgan oyatda oxirida keladimi? Alloh taolosi. Va ma ya'lamu ta'wilahu illa Alloh. Var-rasikhuna fil ilm. Lekin var-rasikhuna fil ilm degan joyi ham borda. Dinni, dinni chuqur, chuqur tushungan insonlar ham ko'chma ma'noli oyatlarni tafsir qilishga qodir. Shunga Abdulloh ibn Abbos nima dedi? Ana minar rasikhina fil ilm. Men dedi, dinni chuqur o'rganganlardan. Shuning uchun Abdulloh ibn Abbos tafsir qilganlar. Allohu samad oyatini Abdulloh ibn Abbos nima dedi? As-samadul lazi la jawfa lahu va la a'da'a lahu. Abdulloh ibn Abbos aytdi, as-samad dedi, uni na ichki dedi, na tashqi a'zolari bor. Rasulullohdan keyin birinchi o'rinda turgan mufassir. Payg'ambarimiz vaqtida Rasululloh uni tafsirini qabul qildi. Ash-oyatda davom etib bor. Varrasihuna fil ilmi yaquluna amanna bihi. Ashi ikkovi bitta jumlami yoki varrasihuna fil ilmi alohida amanna bihi kullu min indina degan oyat davomida kelyapti. Ikkita tilovat bor. Qayerda to'xtashlik? Ha, shuni aytmoqchiman. Ikkita tilovat bor. To'xtashlikka ham bormi? Ha, bor. Lekin jam qilganda baribir nima qiladi? Dinni chuqur tushungan mufassirlar, muhaddislar ular baribir nima qilishadi? Mutashabih oyatlarni tafsir qilishadi. Tafsir qilmaganda Abdulloh ibn Abbos aytadi. Tafsir qilmasdan o'tib ketardi. Tushuntirdimmi?
Abu Bakr as-Siddiq dinni chuqur o'rgangan olim bo'lgan. Sahoba Umar dinni chuqur o'rgangan. Osmon dinni chuqur bilgan. Ali radhiyallohu anhu chuqur bilgan. Ubay ibn Ka'b chuqur bilgan. Abdulloh ibn Mas'ud chuqur bilgan. Hammasi mutashabbih oyatlarni ta'vil qilgan, tafsir qilgan. Nozik masala. Nozik masala. Shuning uchun mana tafvid degan narsa bor. Tafvid mutashabih oyat hadislarda sharhiga berilmasdan zohiran o'qiladi, lekin ma'nosida nima deyiladi? Allohning zotiga, ismiga loyiq ma'no bor. Tashbih mas deb o'tib ketishlik. Buni tafvid deyiladi. Sahobalar orasida juda ham kam odamlarda bo'lgan. Aksariyat kuchli sahobalar baribir sharhiga. Sharhiga. Endi biz sahoba emasmiz bo'ladi hozir. Biz u ummatning o'rtasida turib desak ham bo'ladi. 1400 Ba'zilar hozir men sahobalar yo'liga ergashaman, tafvid qilaman deydi. To'g'ri. Tafvidning sharti bor-da. Bila tashbihin, bila tajsidin, bila ta'tilin. Inkor qilmaysan, tashbih qilmaysan, tajsim qilmaysan. Uchta sharti bor. Tashbih mana shu hadis, mana shu oyatni olib, sen Allohning zotini, ismini, sifatini bandalarga o'xshatib qo'ymaysan. Allohning zotini, ismini, sifatini bandalardagi a'zolarga o'xshatib qo'ymaysan. Hadisni qabul qilasan, lekin shart qilasan. Mana shu 3ta shart o'talsa, buni bunday qabul qilib olsa bo'ladi. Chuqur tafsirga berilmasa bo'ladi. 3ta shart o'talmasa, u tafsirga yo'l yo'q. Buning ham yo'li bor-da. Yo'l yo'q. Shuni ham bilish kerak, aytayapman-ku, o'rganish kerak, o'rganish kerak. Agar bu narsani bilmasa, odam Alloh saqlasin, xatoga tushib qolish mumkin. Mana qaraylar. Salaka aghlabu as-salafi maslaka at-tafwid, fa kanu yaquluna istawa kama akhbar دون أن يدخلوا في تأويلات تفصيلية فقد فوضوا معناها إلى الله وفهموا أنه استوى دون أن يشبه خلقه هذا هو مبدأ التأويل الإجمالي تأويل دي بايت لادا تفسير تأويل بيتا إك خلق ورنشتا بولادا إك خلق ورنشتا قسقا تفسير بتفسير تفسير قسقا قسقا يزاك تفسير بار Unda ikki nima bor? Chuqur tafsir bor. Sahobalar orasida, tobiinlarda ham bo'lgan. Ular nima qilishgan? Ko'chma ma'noli oyat, hadislar oldida aytishganki, buni ma'nosini biz hukmini Allohga havola qilamiz. Shart bilan Alloh azza va jalla o'zini bandalariga o'xshamaydi. Allohu azza va jalla na zotida, na sifatida, na ismi sifatlarida bandasiga o'xshamaydi, a'zolari yo'q degan ma'noda biz bu hadisda chuqur tafsir qilmaymiz, lekin hukmini Allohga havola qilamiz degan. Shu 3ta shart. 3ta shartsiz bu qo'rqinchlida bo'ladi hoji. 3ta shartsiz haligi oyatlarga qarshi chiqish bo'ladi. Rasulullohning fala tadribu lillahi al-amsalga qarshi chiqish bo'ladi. Payg'ambarning bir qancha hadislariga qarshi chiqish bo'ladi. 3ta shart. Siz aytgan narsa ko'p bo'lgan, bu salaf solihdan bor. Imom at-Tirmiziy aytgan, sunanida keltiradi. Buxoriyda kelgan bu narsalar. Lekin ular bilishgan. Bu ko'chma ma'noli hadis 3ta shart bilan biz degan ishlaymiz. Birinchisi nima ekan? Alloh o'zini zoti, ismi sifatida bandalarga o'xshamaydi. Allohga nisbatan jism, a'zo loyiq emas. Balki nima? Allohni o'zi biladi. Uni o'zini zotiga xos ma'nosi bor. Mana shu 3ta shart bilan ular hadisni amal qilgan. Imom Shofiydan ham kelgan, Amir ruha kama ja'a. Abdulloh ibn Muborak ham kelgan. Qanday aytilgan bo'lsa shunday tilovat qilinglar degan. Salaf solihda bo'lgan, lekin 3ta shart. 3ta shart. Mana shuni aytishadi. Tafsirul ijmali deyishadi. Qisqa usta tafsir. Lekin ana undan keyin endi tafsirut tafsili bor. Tafsili va tafsil. Bitta o'rganib tafsir qilishlik bor. Mana shu bizga kerakli bo'lgan narsa. Agar biz
haligi salaf solihni yo'lini tutmoqchi bo'lyapmiz, to'g'rimi? 1-chi, 2-chi, 3-chi yuzyillikdagi sahoba tobiinlar yo'lidan bormoqchimiz. 3-ta shartni o'tamasa bu qo'rqinchli. 3-ta shartni o'tib ergashsa bo'ladi, lekin shartlar juda ham kuchli, shunga amal qilish kerak. Bila tashbihin wala tajsibin wala ta'til. Hadisni inkor qilmaymiz, oyatni inkor qilmaymiz. Bu birinchi masala. Eng ikkinchisi muhimi, Allohga tashbih bermaymiz. O'xshatmaymiz. Na zotini, na ismini, na sifatini. Uchinchisi ham a'zo ham nisbat bermaymiz. Jism a'zo ham nisbat bermaymiz. Nimaga? Ko'chma ma'noli oyat, ko'chma ma'noli hadis. Har bilish kerak, ishlashni bilish kerak. Tushuntiraldimmi, yo'qmi? Bilish kerak-da, bilib qo'ygan yaxshi. Chunki hammamiz baribir Qur'on o'qiymiz, hammamiz hadis o'qiymiz, ma'ruza eshitamiz. To'g'rimi? Odamda baribir nima deydi, bir fikrlash bo'lish kerak, asos bo'lish kerak, analiz bo'lish kerak. Hamma narsani eshitib odam ishonib ketmaydi. Eng kerakli narsa mana Allohus samad. Alloh behoja. Abdulloh ibn Abbos shu oyat tafsirida nima dedi? Allohni na tashqi, na ichki a'zolari yo'q dedi. Na ichki, na tashqi. Demak, Alloh a'zodan xoli, muhtoj emas. Tushuntirdingmi? Endi undan keyin shu narsani tushunib olgandan keyin boshqa sifatlarni ham inson to'g'ri tushunadi. Boshqa mutashabih oyatlarda ham Yadullohi fawqa aydihim. Abdulloh ibn Abbos nima dedi? Nusratullohi dedi. Alal jamoati dedi. Yadullohi fawqa aydihim deb so'zma-so'z tushunib bo'lmaydi-da. Allohning qo'li ularning qo'li ustida deb so'zma-so'z to'g'ri tushunib bo'lmaydi. Abdulloh ibn Abbos sahobalar shuni tafsir qilgan, nima deyishgan? Allohning nusrati, yordami dedi. Shu musulmonlarda ustida, musulmonlarga nasib qildi. Shu to'g'ri tushunish kerak. Men nima tarafdoriman? To'g'rilik tarafdoriman. Kitoblarga ham qaytish kerak. Al-istiva bu sifat. Sufyan ibn Uyayna aytgan bu sifat. Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Toha surasi 5-chi oyat. To'g'rimi? Lekin endi mana shu Toha surasi 5-chi oyatdagi istawa fe'li 15 ta ma'noga ega. O'rnashdi, oliy bo'ldi, o'tirdi deb aytib bo'lmaydi. Nima deyiladi? Alloh azza va jalla al-arshni yaratdi, saqladi deyiladi. Yaratdi, saqladi. Chunki saqlamaganda al-arshni hech narsa bir tirik jonzot qolmas. Boya oyat keltirdik, Baqara surasidan. Oyatul kursiydan vasi'a kursiyuhus samawati wal ardh. Ibn Hibbondan hadis keltirdi. Payg'ambarimiz nima dedi? 7 ta yer, 7 ta osmon al-kursiyni oldida qanday ekan? Dalaga, tashdi biyobonga tashlangan uzukchalik. Katta sahroga uzukni tashlasa, uzuk topib bo'lmaydi. To'g'rimi? Yo'q bo'lib ketdi degan ma'noda. Nimaga? Chunki sahro uzukdan baribir katta. Kursiy ham 7 ta yer, 7 ta osmondan shu darajada katta. Endi payg'ambar hadisni davomida aytayapti. Va fadlul arshi alal kursiy ka fadlil khatam ka fadlil falati alal khatam. Al arsh kursiydan deyapti. Shu darajada katta. Sahro uzukdan qanchalik katta, al arsh ham kursiydan shunchalik katta. Endi qaranglar, Alloh azza va jalla shu al arshni saqlamaganda na 7 ta osmon, na 7 ta yer, na farishtalar, na jinlar tirib qoladi. Shunchunam Ar-Rahmanu alal arshi istawa bu mutashabih oyat, ko'chma ma'noli oyat. Biz nima deymiz ahli sunnat? Al-istiva bu sifat deymiz. Bu sifat deymiz. Chunki Alloh al-arshni yaratdi, al-arshni saqladi. Yaratish, saqlash bu fe'li sifat. Tushuntirdimmi? Yo'qdan bor etish fe'li sifat, rizq berish fe'li sifat. Zoti emas, fe'li sifat. Al-arshni Alloh yaratdi, saqladi. Bu fe'li sifat. Al-istivoni inkor qilib bo'lmaydi, bu fe'li sifat. Lekin qaranglar, al-arshni ustiga o'tirdi, o'rnashdi deb aytib bo'lmaydi. Nimaga? Chunki haligi oyatlarga hamda boshqa hadislarga qarshi chiqish bor. Buxoriyda kelgan hadis, payg'ambar aytdi: "Allohu azza va jalla al-arshni ustida bir kitobni yaratgan, u kitob al-arshni ustida."
bu kitapta yazılgan inna rahmeti sabaqat gadabi, elbette Allah'ın rahmeti onu azabından aldın yürüdü. Buhari'deki rivayet fa huwa marfu'un fawqa al-arsh. Bu kitap ala arşın üstüne ko'tarilgan. İbn Hibbon'da an-Nasoiy'de keladi mawdu'un fawqa al-arsh. Bu kitap ala arşın üstüne şunday qo'yilgan. Abdullah ibn Abbas aytadi ala arşın üstünde ikkita kitap bor. Bittasi Lavhul Mahfuz taqdir kitobi. İkincisi qanaq kitob ekan? Haligi so'zlar yozilgan kitob. İnna rahmeti sabaqat gadabi. Albatta Allah'ın rahmeti onu azabıdan aldın yüredi de yazılgan sözler, fakat şu sözler yazılgan kitaplar. İkide kitaplar al-arşın üstünde. İndi insan aitse ki Allah Azze ve Celle al-arşın üstünde örneşti, Ali buldu, oturdu dese onu ne kıldı? O teşbih kıldı. Haligi ikide kitapta aldı ki oturdu degen manana nisbet yaradı. Oturuşluk kimdi sıfatı? Bandadı. Kim oturadı? Farişte oturadı. Kim oturadı? Adam oturadı. Kim oturadı? Cin oturadı. Kim oturadı? Hayvan oturadı. Kur'an ti yaptı biz ne? Fela tadribu lillahi l-amsal yaptı. Okşat neyler? Takkaslam eyler yaptı. Çünkü nam ahli sünnet vel cemaat nama dedi? Al-istiva dedi bu fiili sıfat. Fiili sıfat. Biz ayetimiz bu sıfat. Peki kanaka? Fiili sıfat. Lekin usfatda ham tafsiri bor, qanaqa ekan? Alloh al-arshni yaratdi, saqladi. Yaratdi, saqladi. Tushuntira oldimmi? Charchamadlaring? Choy ichoylar. Ana shunaqa ko'chma ma'noli hadislar bilan nasib bo'lsa inshaalloh tanishamiz. Muhim, kerak narsa. Muhim. Kerakli narsa. Agar odam bu tafsirlarni bilmasa, sharhlarni bilmasa, Alloh saqlasin, ergashib qolsa qiynaladi. Qiynaladi. Çünkü doğru düşünüşümüz gerek. İslam alimleri bu ayetlerde kendi tafsir kıldı, hadislerde kendi şerh kıldı, ana şunu. Kuryaslar, ben özümden hiç neslerini gafirim. Kitapta hap gelirme, kitapta gafirim. Babam aydı, bibim aydı, apak dedem aydı, apak babam aydı, oçam aydı degen nesli yok bizde bana. Kale Allahu Teala, kale Resulullah. Peygamberimiz aytti, Allah Azze ve Celle aytti. Bu sahabe bunday dedi, bu hadis şerhide, bu alim bunday dedi, bu tafsirde mi dedi. Biz kitaptan gafiriyoruz. Çünkü doğru düşünmüşlük gerek. Kekum fi sefer, kalu lem neku minel musalli. Bu ham ayet, ki onu hem tafsir kılmadı. Çünkü aldığında kafirlerge verirlerdi de, bu asli kafirlerge verirlerdi de, savaş. Asli kafirler. Asli kafir, bunlar kafir ahli. Birinci bu, İslam'a kırışı onge farz-ı ayin. Çünkü hak din, İslam din. İrkinlik degen nerse yok da, la ikraha fi din ayeti var ki, 256. ayet Bakara surasında. Onu sözme söz tercüme kılışadı. Dinde dedi, mecburlaş yok deyişadı. Bana Abdullah ibn Abbas ayeti yaptı ki bu ayet bikar bugün de. Bu ayette hukmu bikar bugün de. Şunları aldın mı? Bazılar ayetişadı şu ayet kekip çıkıp. Hohlasan İslam dinini kabul kıl. Hohlamasan kabul kılma. Hohlasan Nasara bul. Hohlasan Yahudi bul. Ahlasın, Buddhist bol, o zaman bilesen o kadar diyor. Buna doğru bu. Ki yana tayanıp koyuşar. Çünkü Kur'an'da ayetilgen, la ikraha fi din deyip koyuşar. Dinde macbur kılıçlı yolda deyip koyuşar. Ve halen ki o ayet tafsirde, Abdullah bin Abbas ayetken, hadihil ayetu mensuha. Bu ayet bekar bulga. Bekar bulga. Hukmu bekar bulga. Tilavat sıfatta kaldı, hukmu bekar bulga. Neme geldi? Çünkü Bakara surasında kildik o. Am kuntum şuhada iz hadara Ya'kubel mevtu iz kâle libenihi ma te'budûne min ba'di kâlu na'budu ilâheke ve ilâhe âbâike İbrahim ve İsmail ve İshâfa ilâhe vâhida ve nahnu lehu muslimun.
sizler Yakup peygamberini ölümü vaktindeki haletke guvah buldular, şahit buldular. Yakup peygamber ölümünden aldın oğullarına saval verdi. Ey oğullar, ey ballar, minden ki kimge ibadet kılasınlar? O balların ne deyişti? Biz Allah'a, seni ilahinge, hem de İbrahim, İsmail'ni, İshak'ni, Rabbis'e ibadet kılasınlar. Çünkü biz Allah'a iman getirgenmiz, Müslümanımız deyişti. Yakup peygamber hem ayeti yaptı değil mi? Müslüman bu oliler diye. Ali İmran surası da kirli yaptı. İnne dine indallahi l-islam. Allah razı olan hak değil, bu bitti İslam dini. Bakar Ali İmran da kirli yaptı yana. وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْاِسْلَامِ دِينًا فَلَا يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ Kim İslam dininden başka dinde buysa, amel kısa, vefat etse, o kıyamet günü hasret nadametke düşerdi. Yine Ali İmran'dan kilepti. يَا اَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللّٰهَ حَقَّ تُقَاتِهِ وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ Ey iman kilitirgen bendeler, Müslümanlar, sizler Allah'tan hakkı rast korkuyorlar. Fakat kim bölüp oluyorlar? Müslüman bölüp oluyorlar. Fakat kim bölüp oluyorlar? وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ Kuvvet ayetler İslam'da hak dinliğini ispatlayın. Endi kufr ahli birinchi navbatda islom diniga kirishligi farzu ayn. Ana undan keyin namoz o'qishligi farzu ayn. Abdulloh ibn Abbosning ham tafsiri bor-da bu masalada. Tafsirga muhtoj bu oyat. Keyin mana o'sha jo'natilgan hadisda biz bilan kufr orasidagi farq bu namoz o'qishlik deb. Bu hadisda ham so'zma-so'z tushunsa, o'rtadagi fosiq musulmonlar tushib qoladi. Agar bu hadisni so'zma-so'z tushunsa inson, musulmon bilan kufr ahlini orasidagi farq namoz desa qanaqa ma'no kelib chiqib qoladi? Namoz o'qimagan odam kofir degan ma'no kelib chiqib qoladi. Takfir shu ketadi. Yo, biz bilmaymiz, Alloh saqlasin. Shunaqa ma'no kelib chiqib qoladi. Shuning uchun ham qaranglar, Qodi Iyad al-Yahsubi Imom Navoviyni sharh Muslimni sharh qildi. İmam Navavi şarh kıldı. Bir sakkızda can. Muhaddisler İmam Müslim'de şarh kılıp ayıştı ki bu yerde gap dedi. Kim hakkı da bari yaptı dedi. Asli kafir hakkı da gap bari yaptı dedi. Namazda farzligini inkar kıgen mi? Ya kımagen mi? Şunge bağlı dedi. Eğer insan namazda farzligini inkar kımadı. İkrar ayeti yaptı. Bu farz okuşum kirayı. Bu Allah amir kıyam, yerdenimden bu farz ameldir. Dengeseliklem okumasa o musulman fasık haram günahda. Katte azabke layık insan. Asasisi nimeyken kaide namazda farzını inkar kıladı mı? Yok. İnkar kıladı mı? Yok. İkrar, inkar kımı yaptı. Ayet yaptı, ha okuşum kereydi. Okuşum kereydi. Lekin okumayaptı. Musulman fasık. Yap Müslüman hakkında bari yaptı. Agar endi yo'q farz bu namoz menga farz emas, unaqa bunaqa gapiraversan, unday bunday deb namozni farzligini inkor qilsa, masxara qilsa, kulsa, unda u musulmon emas, u murtad bo'lib qolyapti. Tushuntira oldimmi? Hammasi mana shu hadislarda sharhida kelgan. Shuning uchun men aytayapman, akalar, bitta oyatni o'rganaylik tafsir. Bitta hadisni o'rganaylik sharhini. Bu yomon narsaga chaqirmayapmiz. To'g'ri tushunaylik deyapman-da, dinimizni to'g'ri tushunaylik. Chunki jannatda birga bo'lishni xohlaymiz. Haftada bir marta shu jonxonada ko'rib osh yeyishni yaxshi ko'ramiz. Bir-birimizni bari sog'inamiz. Gap to'chib. Yuz xotir degan narsa bor, birodarlik degan narsa bor. Ora-orada yana bir jonni birqib gaplashib turamiz. To'g'rimi? Sog'inadi musulmon musulmon sog'inadi. Jannatda ham bo'lishni xohlaydi. Shuning uchun birinchi yetti dinimiz to'g'ri tushunaylik, olimlarning kitoblaridan kelib to'g'ri tushunaylik. Chunki Alloh saqlasin-da bu. Bekorga har kuni Fotihada o'qimaymiz-ku, ihdinas sirotal mustaqim. Alloh bizni haq yo'ldan adashtirma, to'g'ri yo'ldan adashtirma. Shunaqa gaplar. Bitta duo qilaylik unda inshaalloh.